Yazgıcı Rahimjon Ro'ziyev hasrati. Qozog'istondagi Uyg'ur adabiyatining rivojlanishiga salmoqliq bilan to'hfa qo'shgan adiblarning biri. Hasrati taxallusi bilan keng tonilgan Rahimjon Ro'zi 1935-yili 22 avgust Sharqiy Turkistonning Ili viloyatiga qarashliq 3-10 yezisida dunyoga kelgan bo'lib, To'qistara nahiyasida cho'ng bo'lgan edi. Keyin u Urumchidagi institutning rassomlik fakultetini tamomlab, Xalq nashriyotida rassom, tahrir bo'lib ishlagan. Rahimjon Ro'ziyev boshqa Uyg'ur ziyolilar qatorida Xitoy kommunist hokimiyati tomonidan yurgizilgan taqibga uchirgan edi. Shoir Abdug'ofur Qutluqning bu haqdagi ma'lumotlarga asoslanganda 1958-yili butun Sharqiy Turkistonni qoplagan razil istil tuzitish harakatining ta'tir qo'yini ta'siridan Rahimjon millatchi sifatida ayblanib, Turpanning emgak bilan o'zgartish lageriga surgun qilingan. Lagerdagi kamsitish, xo'rlash oz bo'lgandek, kun chiqqandan toki kun patqicha dam olg'izmay, o'rmi o'rg'izish, bir burdan nonga zor qilish jinidan joq to'ydirgan. El yatquda zaygamida saman ustida so'zilib, ko'z yumulg'ichi bo'ladigan qisqa mazmunliq paranglar, shoirlarning chaqchaq aralash mushoirlari bo'libmi mashhur tarixchi shoir Turg'un Almasning asta g'ingshib aytadigan "On atamdan qo'rqqanlar, sadichinni so'qqanlar" degan xalq qo'shiqi yosh shoir Rahimjonning dunyoga ko'zini ochib, uning she'riyatga bo'lgan ishqini ulg'aytgan. Öz milletini candan aziz görüp söygenliki günah bulup, qarılanıp, öz vatanida ögeylenip kalgan Rahimjon 1961-yili hicret kılıp, yan xoşna Qozaq eliga köçüp çıqqan. Bu elde maddi ve manevi cihattin erkinlikka erişken şair, icadiyat qaynamıga dadil qadam basqan. Rahimjon dünyada hammadan şair buluş tez. Haqiqatni aytmagan u shoir emas degan prinsipga qat'iy amal qilib yashagan. Rahimjon Ro'ziyev 1960-yillarning 5-ida Qozog'istonga ko'chib chiqqandan keyin Almatada uzun vaqt radio televiziya komitetida ishlab 1997-yili dam olishga chiqqan. Uning she'rlari matbuot sahifalarida uzluksiz e'lon qilinib turib qolmay, she'r to'plamlari shundaqla Özüdün keçiş, kişilengen yürekler, namlık romanları arka-arkadan besilgan. Edipnin icadiyetide şundakla dastan janrı muhim orununu ilgiligen. Bu haqda Abdug'ofur Qutluqov mundaq degen. Uyghur şe'riyatining gultoji bo'lgan dastanchilik o'tgan asrning 70-yillardagi Uyg'ur adabiyotida qalamdoshlar uchun cho'ng sinoq bo'lgan edi. Rahimjon o'zining cho'nqur bilimi, turmush tajribasi, salmoqliq fikri, eg'ir besiqligi, uzunga yuguraydigan tulporligi bilan bu ulug' qutlug' safarda bir to'p qalamkashlar orasida karvon beshidi. Biz qaddimizni uningga qarab ruslaytdik. Uning o'tkir qalamiga mansub bo'lgan Tumor, Sirliq to'lqinlar, O'chmas dog', Ömer, Ruhlardan madad bo'libmi ming o'y dostonlari biz uchun ulgu namuna bo'lgan edi. 4000 misraliq ming o'y dostoni hajmining cho'ngligi bilan emas, balki muallif tafakkurining keng doiraligi, dostonda aks ettirilgan voqeaning muhimligi, to'limi murakkabligi bilan hammamizni qoyil qilgan edi. Meşhur edip Hizmet Abdullin şagirti Rahimjonning Ming o'y dostonini klassik shoirimiz Bilal Nozimining G'azot dar mulkichin va tanglashtirib baholab, muallifga cho'ng madad berganligi ilmi yodimda. Bilal Nozim dostonida o'zi shohid bo'lgan Uyg'urlarning Manju Xitoy hokimiyatiga qarshi ko'tarilgan milliy ozodlik inqilobini aynan epikilik planda keng tasvirlagan bo'lsa, Rahimjon Ro'ziyev 2000 yil muqaddam Uyg'ur elida yuz bergan voqea hadislarni, ming o'ydak olib qurilishni, mushaqqatlik emgak va pamparasat yodikorligini lirik, epiklik shaklda har xil badiiy vositalar orqali ravon til bilan ifodalab, qalamdoshlarini, qoyil, kitobxumarlarni rozi qila oldi. Haqiqatan mu nadir tarixiy yodikorlik sifatida Birlashgan Davlatlar Tashkiloti UNESCO tarafidan e'tirof qilingan ming o'ydak Uyg'ur xalqining katta boyligi haqida uzun tunlarda tatliq uyqudan kechib, so'z unchilaridan 4000 misroliq guldasta tizib chiqishning o'zila bir botirlik.
cho'ng jasorat emasmi? Mashhur Uyg'ur olimi Murat Hamroyevmi o'z vaqtida Rahimjonning Ming uy dostoni mayli badiiylik jihatdan bo'lsin, mayli syujet qurilishi jihatdan bo'lsin, Uyg'ur adabiyotida Ziyo Samadining Jillasiri, Tolstoyning Urush va Tinchlik asarlariga o'xshash muhim o'rinni egallaydi deb baholagan. Haqiqatanmi Rahimjon Ro'ziyevning asarlari, shu jumladan tarixiy dostonlari o'z vaqtida kuchli inkas qo'zg'agan edi. Masalan, qozoq xalqining atoqliq yozuvchisi Oljas Sulaymonov bu haqda mundaq degan: "Qadrli Rahimjon, sizning she'r balodalaringiz va Uyg'ur poemlaringiz bu Uyg'ur xalqining aniq va cho'nqur tasvirlangan obrazidir. Bu obraz qadimiy davrda Uyg'urlar o'ylaydigan donishmand xalq degan ulug' nomga erishgan. Ming uy bu me'morlarning, rassomlarning, qurilishchilarning misli ko'rilmagan ijodiyatiga singan ming turlik uy va ishlaridir. Ming uy bu shundaqla talantliq yozilgan tarixiy poema. Poemada sizning yorqin ijodiyatingiz orqali Uyg'ur xalqining obrazi yorqin ko'rinib turdi. Rahimjon Ro'ziyev ijodiyatidagi yana bir muhim alaydilik shuki, u boshqa qalamdoshlariga o'xshash vatan mavzusini doim birinchi o'ringa qo'yib kelgan. Buni shoir Abdug'ofur Qutlug' mundaq deb ta'riflagan: "Pok diyonatlik oilada cho'ng bo'lgan Rahimjonning butun vujudi vatanga bo'lgan ishq o'tida kech kunduz o'rtinib, vatan ishqida lavuldab ko'yib turib yozgan she'r, balada, poemlari ijodining tangdan to'liq qismini egallaydi. O yaqi yurtlarda yashasimi, asyadi kindiqqini to'kilgan ona tuproqida bo'ladi. Vatandan ilojsiz ayrilish dardi uni qiynaganda, ona vatanga bo'lgan seg'inish iztiroblarini chin yurak so'zi orqali she'r qilib bitidi. Vatanni chin yurakdan so'yish, uning ishqida parvonadek ko'yish uni shoir qildi desa, men uningga ishonaman. Vatanni so'yishni farzandlik burchi deb hisoblagan vatanparvar shoir uningga ko'yinishni, agar chanda kerak bo'lsa, uning yo'lida jinini pido qilishni izgu, armon, baxt deb biladi. Milodiya 2005-yili 22-avgust Qozog'istonning Olmaota shahrida Uyg'ur xalqining vatanparvar shoiri Rahimjon Ro'ziyevning 70 yoshga kirganligi munosabati bilan tabriklash faoliyati o'tkazilgan. 2013-yili martda Qozog'iston Uyg'ur adabiyotining sarkilaridan biri Rahimjon Ro'zi Olmaota shahrida 78 yoshida vafot bo'lgan. 2015-yili kuzda Olmaotadagi yozuvchilar uyida marhum Rahimjon Ro'zining 80 yillik tavalludiga bag'ishlangan xotira kechilik faoliyati tashkillangan. Uningga Uyg'ur va qozoq yozuvchilari, ziyolilari va o'quvchilar ham ko'p sonda jamoatchilik qatnashgan bo'lib, mutaxassislar Rahimjon Ro'ziyevning hayoti va ijodiyatlariga yuqori baholar berishgan edi.